Ertalabki tushunib olaylik. Voy, sandiqda yeyishasi hech balo yo'q va bizlar ana yerdan qanaqadir oq narsalar bormi? Yo'q, qani o'zi chiqaylik. Qani borib ko'raylik bormi? Mana uni. Bu uy ekan bu. Katta uy. Opasini ham bor ekan. Kim ekan bu? Bu yo'llar kecha yo'q edi. Qanaqa? Man uyim to'g'riga kecha bor. Jinarsan. Uni uyda voy. O qornim och bo'lib qoldi. Voy. Sen kimsan? Man endi qo'shni edim. Kambag'almisan? Yo'q, odamman. Loy uyda yashaysanmi? Ha, loy. Unda mani uyimga oyog'ingni bosib o'tirmagin, mebel oq, kir bo'lib qoladi. Voh. Xo'p. Izmurudlarni, voh, oyog'im tegadi. Ertalabki tushlikka ovqat yo'qmi? Bor edi, lekin Kerak. berolmayman. Qotgan non bo'lsa ham yeyman. Musur paqirga solib berishim mumkin-da, lekin barchasini berolmayman, o'zim ham yeyishim kerak. Yo'q, endi suyagini ham yeyveramiz endi bu yoq chiqmay. Ya bu yog'iga suyagi yo'q edi, lekin lahm joyi bor. Mana soldim. U lahm joy, lahm steak. Kilosi necha ming turadi buni? Bilmadim endi, mingtami, yuztami izmur tursa kerak balki. Men mazza qilib pishirmayapman, mana shu yerda to'g'risini aytsam. Ah, bo'ldi, yeb oldim. Qolgan yarmini. Ha, senga bu Yeyasing. uyimni dizayni yoqdimi? Qani tashqaridan ko'raylikchi. Ha, yoqdi. Ichini ko'rsa. Yo'q, ichiga kirib o'tirma. Bu yerda eshiklari judayam ko'pki, kirganingdan chiqolmay qolasan. Ey, tushib ketdim. Ishtoning suv bo'lib qoldi, bor almashtirib kel. Ketdim. Suv oqayapti. Aytgancha mani ishtonim yo'q-ku. Bor, O'zi quritib bitta. qayt. Bor. Qayta karavotingdan yotgin, ishtoningni siltga qo'y. Ko'rpamga qo'yib sipiraman. Le. Voy, mani olmoslarim, oltinlarim, izmurudlarim. Deb bu yoqqa chiqib, balkonga chiqib o'tiramiz. Ish bormi? Nima? Ish. Ish bormi? Yuqoriga qarab so'yla. Ish bormi? Yo'q. Nima bor? Ish ham bu ish emas. Kommentariyada yozib ketishadi nima bor deganingda. Heytchilar, okey. Endi ish yo'q endi, nima deyman? Ish yo'q, yo'q, ish. Ish yo'q. Ish Man yo'qmi? bekorchiman. Yeysan ya, ketolmayapman. Endi ish bormi? Yo'q. Yo'qol. Manatlarni tozalatning. Manatlarni tozalatasiz hozir. Necha dollar berasiz? Bitta steyk beraman. U dollardan ham qimmat. Olib chiqib bering bitta steykni. Bor yonimda steygim, mana qo'limda turibdi. Menda steyk qolmadi, bering o'sha. Boshlasang at. Boshlab beringmi? Tekinga mushuk oftobga chiqmaydi deyishadi, ot birinchi. To'g'ri aytasiz, lekin tekinga mushuk oftobga chiqmaydi, men ham oftobga chiqmayman. Chiqmasang nimaga ish so'rading? Tur yo'qol bitta. Tekinga chiqmayman. Cho'tki bir odam tozalab ketadi bu yerda. Yana tupurib ketaman. Nima cho'tda o'lging kelyaptimi, ham bolam? Yo'q, yo'q. Indamaganga qaraganda judayam o'lging kelayotgandir-da, ha? Yo'q. Tur yo'qol bo'lmasa meni uyimda nima qilyapsan? Xo'p. Mana daraxtlarni chopib yuboraman. Cho'zing. Daraxtlarimga tegma, qo'lingni uchini tegizma daraxtlarimga. U daraxt senikimi? Xalqniki qilish bu. uchun qo'yib qo'yganim yo'q men bu daraxtlarni. Ekologiyani Kir, buzadigan kir. bunaqangi bo'lmishlar ham bor-da. Kir. Kirasan? Sassu. Men bu po'qingni olib ket. Qaysi po'qim? Yaxshi, po'qing. Po'qingni kukuni-da. O'sirib ketibdi. Boy o'sirganini qo'limga berib ketdi. Boyni o'sirgani bor-ku, senga nima? Olganingga shukr qil, kimdirlar ololmayapti shuni. Bu o'sirg'ingizni ko'tarib. Yo'q. Tur yo'qol deyapman senga. Beshalang aytib tur. E, boya urmang. Tura qol hozir. O'ldirib tashlayman. Necha marta o'ldirsam qayta tirilib kelaversan. Qoch, danaklarni tashlab yuboray. Tovuq chaqirib olasan, bor. Tovuq chaqirib o'zingga Tovuq chaqirib ovqat qilib- kelaymi? O'zingga ovqat qilib yeysan. Ko'mir so'rasang, lekin ko'mir yo'q. Daraxtdan qilib ol. Tovuq chaqirib ketaman. Mining qilishni bilasanmi qachon? Minecraft o'ynab ko'rganmisan? Men shunday qilib mining qildim. Tovuq boqaman. Biznes qilaman. Tovuq. Men tovuqni ham ko'paytirishing uchun ko'proq dang kerak-ku. Ko'proq dang? Да. Ya'ni urug'lar. Короче, mani uyim Obunachilar, mana bizlar tovuqxonamizni qurib oldik, endi tovuq aklamiz. O, kambag'al, bu yoqqa kel. Ha, nima deysiz? Man tovuq biznes qilyapman. Man tovuqingga emas, Ha, u tovuq. Tovuqingga ham, o'zingga ham man ol. Judayam zo'r bodring bu. Dubaydan olib kelingan bodring. Mazza qilib yeb ko'rchi, dahshat borki, ishon menga, mazza qilib Zo'rmi yuborasan. Axir? Да, iching zo'r ketiradi. Yo'q, siz iching boshqa shishib Ya bo'lib man qolmang. yedim, ikkitasini yedim. Qani, shishib bo'lib qolmaymanmi? Yo'q, qoning shishirib yorilib ketasan-da. Qo'rnim shishib yorilib ketsam, man qo'rqyapman. Yo'q, sen tushunmading, shunaqangi hazil degan bu to'p bu nomi. Ketdi mana. Ya mana bu nimang olib ket, tovuqlaringni qonini shishirib sotganingni nima kerak bo'ladi? Kerak Shishirib o'ltiraymi? O'ltirmaysan, nomi shunaqa deyapman men senga. Ikkita tovuq. Men ham bitta tovuq pa tovuq to'g'ri. Tovug'imga tegmang. Qatini yozib qo'yibsan kambag'alni tovug'i deb. O'zi aytadi, so'rang ishonmasangiz. Ey, men tovuq bilan gaplashadigan hali jinni bo'lganim yo'q, sen jinni bo'lsang ham. Bo'ldi, unda tegmang. Sen unda gaplashgan, voy, блин, jin ursin, bular ba'zi tovuqlarni qo'pirib olib ketdi-ku. Короче, o'ldirma tovuqlarni ko'paytirmadan, tushundingmi? Hali ular yosh. Короче, kechasi bo'lyapti, uxlash kerak. Spideringga seni jin ursin, la'nati buyrakmi? Mana. Tovuq biznesimizda 3 ta tovuq bor. Boy aka, sotaman, olasizmi? Et tovug'ingni boshimga uraman, shuncha bo'ligim turganni. Man uxladim. Manalar, musor qutiga, Jo'nasin, musor qutida nimalar bor? Musor qutida zo'r narsalar bor. Boy aka, uxlang, boy aka, uxlang axir. Mana to'xta, monster yotdi. Bo'ldi, uxladim. Mayli, xo'p. Boy aka axir. Jin ursin, kimdir eshikni taqilyapti debdimi? Kim ekan endi? Zombi, sen qayerdan kelding? Ikkalasi qimirlayapti. Boshi qimirlayapti. Ye! Ye, qimirlayapti. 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 Yo, mana qo'lida don bor ekan. Qimirlayapti. Kambag'al, bu yoqqa kel, mana bu qo'lda don bor ekan. Tovuqingni qochiryapti. Chaqirib olyapti mana bu tovuqlaringni barchasini. Niyati razil ekan buni. Kambag'alni chaqirib keling, u uxlab yotibdi. Haykal hali gapirar ekan. Haykal muzimi? Tavba qildim, bu aylanyapti 360 gradusga. Tavba qildim, ko'zlarim og'rib ketyapti. Ya. Tavba, tavba. Ey! Umuman qilichni ko'rsan, hozir tiqib olaman qorningga. Qorningga qiyog'i surtib qo'yaman, hozir tura qol. Tura qol. Kimsan sen? Haykalman. Shapat beraman hozir, shapatillodan yeysan hozir. Tura qol. Haykalman. Bir uraman, uchib ketasan. Tushundingmi? Ovqat yemoqchi. Tushundingmi? Bor, kambag'alni so'rab chaqirib kel. Hozir kambag'alni chaqirib kel deyapman men senga. Kambag'alni Hozir chaqirib kel hozir. Hozir kambag'al chaqir hozir yonimga. Yonimga chaqir hozir. Tur hozir. Ye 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 aptingga sen aptingga tura qol. Ey, jonim yerimdi. Man haykalman, kambag'alni chaqirsangiz kambag'aldan qo'rqib qochaman man. Kambag'aldan qo'rqib sizni uyingizga keldim. Hozir meni nazaramga tegayotgan seni hozir qilich bilan bir uraman. Kambag'aldan qo'rqaman. Qo'l deb men senga. Hozir ketaman man. Sandiqimga titklayverma, narsalarni qo'y joyiga hozir. Men seni hozir nima qilaman hozir politsiyaga telefon qilaman hozir men seni. Ikkinchi etajda haykal bo'laman. Hech qanaqangi hech qayerda haykal bo'lishing kerak emas. Haykalman men haykal. Haykal hech qachon yurmaydi. Haykal Sendaqa odamlarni haykal yursa umuman to'ymaydi. Zombini o'ldirmayman, o'ldir zombi shuni, o'ldir. Dalmisan. Yonimga kelib qilib blinchki. Jonim umuman qolmadi. Tur yo'qoldim men senga. Halovatimni buzib, hozir hamma ketdim kambag'al. Hamma narsalarni olib kelasan hozir. Kambag'alni chaqiraman, ketdim hozir. Ertaga kambag'al san bilan o'zi gaplashib qo'yadi. Tavba qildim, astag'firulloh. Men nima o'qisirayapti deb o'ylayaptimi bu o'zicha. Kambag'al bo'lib turib, yana kambag'alni chaqir deydi. Ay, ertalab bo'libdi. Ey. Ha, kecha bo'ldi. Pechkaga solib qo'yaman seni. Soldim pechkaga. Boy aka! Ha, boy aka. Tovuq sotaman $100dan. Kerak emas, men senga zo'r narsa beraman. Ana tuxumlarni ko'ring. Men senga zo'r narsa bermoqchiman. 10 litalik ichyaptimi? Maslahatim 10 tanglar. Juda ham zo'r narsa turibdi. 10 ne? Dubaydan olib kelingan suv shu. Dahshat. Ichib ko'r. Uy ichida oltinlar bor ekan. Ba ichib ko'r. Tovug'ingga ichirma lekin. Tovug'ing oltinda bo'lib qoladi. Ichmaydi o'ziga. Tovuqingdan tuxum topdim. Senga 5 yanga otaman hozir. Yana to'g'ri deb qarab. Qo'limdagi qarab. Iching o'tadi endi. Hali ichaman. Bir gap bilan aytganda u zaharlangan edi, endi sen o'lding. Mana tovuq olasizmi, короче, mana siyib ikkita chiqarib yubormay, chiqardingiz. Mana chiqib ketdi, qamang deysiz. Bu $100 olib keling bu yoqqa. Popala, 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 ey kichkina. Qochma, qo'limdan bilan qarshilik yemaydi. Degan kichkinani o'ldiraveraman. $100 bering menga. Qo'ysang bu lo'qla chiqmaydi. Sen men baklaganimda sen oching. Yo'q, sen sening ishing. Mana don ko'rsatdim. Doning tuxumini sindirdingiz. $50dan sotmoqchi edim. Tuxumini sen men. Endi 5 ta almoz berasiz. Bilmayman men. Menga qizig'i yo'q. Meni pulim yo'q. Men gedayman. Yo'q, mana hozir. Men nimaga boy bo'lganimni bilasanmi? Qurumsoq boysan. Uyingdan ham, tog'ingdan ham ayriladigan kuning kelibdi kambag'al. Blin. Portlading hali portolmaydi. Yana portladi. Polch bo'lyapti-ku. Mana go'shidan yeysiz, patini sizga, go'shi menga. Tovuqning tuxumini. Tuxumini $50dan sotaman, tegmang, o'zi tug'sin. Men nima? $50 bering menga. Men dan beraman, danmi, dan ko'payishiga ikkita. Ammo yana bitta olib berib bering. Tirik qiling, zo'rg'a topgan danimni.